Ona deymizu otamiz qoladi yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdi o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukannam, erkaklarga so'z qolmas, go'yo emas-ku odam. Otalarning hurmati ursoyga qo'ymaymiz, lekin onamiz kunini har soniyada o'ylaymiz. Telefonga qaraylik. Qachon qildik qo'ng'iroq? Onajonim deymizu, otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz. Lekin mehri teng emas, ona butun hammamiz. Bolalikda, so'xlikda biz uchun bor bo'lgan. Uyga sosibgina issiq non olib kirgan. O'qitdi-ku kam qilmay ko'nglimizni so'radi. Sal olis bo'lib qolsak, ko'nglimizni so'radi. Ota, ona davlatdir, bu qadarki foydamiz. Qirolicha onalar, sultonlar-ku otamiz. Sulton bo'lmasa davlat.